Dadasi, bugun go'sht olib keling, manti qilaylik. Yangi yilga shashlik qiladi-da, ha? Shashlik yeymiz, ha? Yes, shashlik yeymiz. Aka, kompot qaysidan olay? Gidosligidan ol. Aka, archa bor ekan. Olib chiquni ham ketdik. Ey, nimaga archani olib chiqyapsan? Ha, yangi yil bo'lsa archani bezataylik. Sizlarni tozalab olib kir uyga. Ana endi yangi yilga o'xshadi. Ha, zo'r bo'ldi. Yo, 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 yo. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar, onamga aytib qo'yaman. Ona, ammamlar kelyaptilar. Bayramda hamma o'zini uyida o'tkazsa o'ladimi? Voy, To'g'ri, to'g'ri kes. Yopishtirsan tamom. Yopishtir mana. Nima qilyapsizlar? Ona zar bilan yangi yil deb yozamiz ha. Mana qara, mana skoching devorda yulib olmaydimi? Yo'q, ha, mana. Ship. Yo'qroq, ot. Otyapman. Ey, mana choy bilan otinglar zo'r otilar ekan. Yo'q, e. Buni keyin choyda izi qolmaydimi? Yo'q, ona. Qoldi-ku. Ona, men qilganim yo'q, mana bular. Ibi. Qaysing ochib ichding buni? Ana shularingiz ichgan, ona. Qani tillaring chiqar, qani hammang. Qo'shni shashlik qilyapti, ko'mir yetmay qoldi. Ozgina ko'mir bering. E, bir tamom, tamom, gap yo'q. Mana o'zi. Shugina qolgan, oling. Rahmat. Ma buni dasturxonga olib borib qo'y, 12da yeymiz, xo'pmi? Xo'p. Yema! Hay. Qo'shni six yetmay qoldi, ozgina six berib turing. Chopishang ikkita egri sixni aytib bergin. Ha, молодец. Chopsan onangga ayt, ko'zdan katta-katta qilib to'g'rab ustiga uksus sepib qo'ysin. Hay. Yana odimlaydi soat millari. Hayot sabog'ini eslatar. E, men oqidan yeyolmayman lekin. Menga ber. O. E, pishmabdi-ku. Pishmaganlar olib qo'yinglar, keyingi partiya pishirib olamiz. Esamolay qaradingmi? Esimdan chiqibdi. Ya, o'tir, hay, o'zim qarab kelaman. Qayga boribdi? Ichib kelar shu. Yo, qo'shni bo'pti, qo'rani ertaga olib chiqib beraman. Tort qo'lingni. Ye. Hozir 12da kesamiz. Hamma bilan o'tirib yeysan. To'xta! Muzday narsani ichaverasanmi? Endi siqqina qilib ich, tomog'ing og'riydi. Man endi ichsang bo'ladi. Ey, ichkim kelmayapti. Ha, ko'zimga kirdi. Ha, qilig'ing kirsin. Qilma shuni, qilma. Jemerkin? Mana, Ey, makidan yoqib ber. uchidan yoqamiz. Agar mana shuni cho'g'i palasga tushsin, o'zingni yondirib yuboraman, aytib qo'ying. Tushmaydi ona. Mayli. Hamsoyalar ko'chaga salut o'tibdi. Yuringlar ko'ramiz. Yosh.